Bugungi kunda UzAuto Motors eng zamonaviy avtomobillarni ishlab chiqarmoqda. Ulardan biri Chevrolet Onix'dir. Yangi modelni ishlab chiqarilishini yo'lga qo'yish uchun 5000 dan ortiq injener jalb qilingan. Ular Chevrolet Onix avtomobili uchun O'zbekistondagi 200 dan ziyod korxonada 1500 dona detalni ishlab chiqarishlarini yo'lga qo'yishdi. Qolaversa, yangi Onix General Motors Global Energy Markets platformasida ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Ushbu loyihani amalga oshirish uchun 427 million dollar miqdorida investitsiyalar kiritilgan. Asaka shahridagi UzAuto Motors zavodida Chevrolet Onix avtomobilini ommaviy ishlab chiqarilishining tantanali ravishda ishga tushirilishi keng nishonlandi. O'zbekistonda Onix avtomobilini ishlab chiqarishni tashkil etish uchun UzAuto sanoat aksiyadorlik jamiyati tomonidan mahalliylashtirish bo'yicha yuqori texnologiyali 12 ta yangi loyiha amalga oshirildi. Korxonalarning injenerlik salohiyati va texnik jihozlanishi Chevrolet Onix avtomobilini 50%gacha mahalliylashtirishga imkon berdi. Yil oxiriga qadar esa 70%ga yetkaziladi. На сегодняшнем мероприятии мы были приятно воодушевлены, удивлены, что на самом деле UzAuto Motors имеет такие большие перспективы в настоящее время. И вот этот опыт большой, который есть у отечественного узбекского автопрома, он очень полезен и для Республики Казахстан. Сегодня ознакомились, естественно, и с новыми моделями. Это Onix, трекеры, и мы однозначно понимаем, что они свою нишу возьмут и на азербайджанском рынке. UzAuto tuzilmasi korxonalarda mahalliylashtirish dasturi doirasida zamonaviy dvigatel sovutish tizimiga ega radiatorlar, ko'p funksiyali rul va xavfsizlik yostiqchasi, shuningdek faqatgina 3 ta jahon ishlab chiqaruvchilar tomonidan qo'llaniladigan noyob texnologiyadan foydalangan holda zamonaviy va xavfsiz plastik gaz baklari ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari Uzcoramco korxonasida Chevrolet Onix va Tracker avtomobillari uchun yon oynalar ishlab chiqarish o'zlashtirildi. Mana sizlarga bitta misol, mana bizani mashinamizni yo'q qimmat deyishadi, yo'q sifati past. Qozog'iston bozorini bilsanglar, Qozog'iston bozori ne kadar rivojlangan, hamma brend bor. U brenddan ishlab chiqarishi bor. Bize borganda bize 10-chi o'rinda edi. Bize 2 yildan beri o'tib 1-chi o'rinmiz. Xudo xolasi bizaniki doim arzon bo'ladi va sifatli bo'ladi. U bozorlarga ham bekor kirib bormaymiz. UzAuto sanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruvi raisi Shavkat Umirzoqov so'zlagan nutqida bunday texnologik mahsulot ishlab chiqarishning rivojlanishi albatta O'zbekistonda yuqori malakali mutaxassislarni shakllantiradi deya fikr bildirdi. General Motors rahbariyati bilan gaplashib o'tirgan, buni ham ishonmagan. Biz shu qisqa muddatda 3 yilda, mana 20-chi yil boshlangan bu loyiha 3 yil ichida bu ikkita mashinani, yangi texnologiyali mashinani ishlab chiqara olamiz. Chunki ishni qila oladigan mutaxassislarimiz ham yo'q. Alhamdulillah, mana hozir bu hammasi bor. Amalga oshirilgan loyihalar O'zbekiston avtosanoatini yanada rivojlantirish va avtomobil ishlab chiqarish hajmini yiliga 500 ming donaga yetkazish uchun barcha sharoitlarni yaratdi. Chevrolet Onix eng yuqori standartlarga javob beradigan zamonaviy avtomobil. O'zbekistonda ishlab chiqarilishidan ancha oldin mashhur bo'lgan mashina. Yangi model yorqin dizayn, zamonaviy interyer hamda qulaylik va xavfsizlik uchun barcha zarur opsiyalarni o'zida mujassamlashtiradi. To'g'risi o'zim avtobulog yurtaman, shu podpischilar ko'proq kutgandi. O'zim haydab ko'rib yani yarış arzirli mashina bo'ldi degan fikr paydo bo'ldi. Chevrolet Onix ni tashqi vidi va salon interyerlari menga birinchi shu yoqdi, hamda turbo dvigatel bo'lgan sababli shu turli mashina. Bu kun Ma'ruf Xo'ja Xo'jaqulov, Asror Ergashaliyev, Asaloy Turg'unov va Andijon